salom do'stlar hurmatli kanal do'stlar. foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar hurmatli kanal do'stlar, bugungi video darsligimizda sizlarga internetda avtomatik tarzda kripvalyuta ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir mining sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar sayt manzili albatta video ostida bo'ladi xohlovchilar bo'lsa kirib ro'yxatdan o'tib ushbu saytdan avtomatik tarzda turli xildagi kripvalyutalarni ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar biz saytdan ro'yxatdan o'tgan vaqtimizda bizga 3000 ming gxs bonus tariqasida beriladi va mana shu bonusni biz ishga qo'ygan holda ushbu saytdan sarmoyasiz albatta mining qilib krivalyuta ishlashimiz mumkin bo'ladi sayt manzili albatta video bo'ladi sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan saytim do'stlar minex sayti bo'lib biz ushbu saytda avtomatik tarzda turli xildagi kriptovalyutalarni mining qilib ishlashimiz mumkin bo'ladi buning uchun albatta saytdan ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi va mana shu joydagi nachat yozuviga bosamiz va birinchi yo'lakka email pochtamiz manzilini ikkinchi uchinchi yo'laklarga parollarimizni yozamiz va ya'ni robert kapchasini terib registratsiya yozuviga bosib saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar biz ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin avtorizatsiya yozuviga bosamiz va mana shu joydagi bo'sh yo'laklarga elektron pochtamiz manzili va parolimizni kiritib avtorizatsiya yozuviga bosamiz va o'z ish kabinetimizga tashrif buyuramiz do'stlar endi bizni qiladigan ishimiz mana shu saytda sayt tomonidan berilgan 3000 GHS gxs bonusni ishga qo'ygan holda saytda avtomatik tarzda kriptovalyuta ishlashimiz mumkin bo'ladi sizlarga do'stlar tavsiya qilaman ushbu saytda dogicoin yoki bo'lmasa ligt kcoinni mayning qilishni chunki ushbu kriptovalyutalarda минималка tez yig'iladi shuning uchun sizlarga tavsiya qilaman ushbu saytda albatta dogcon yoki litecoin kriptovalyutasini mayning qilib ishlashga ushbu saytga do'stlar sarmoya qilishni tavsiya qilmayman sayt tomonidan berilgan bonusni ishga qo'ygan holda ushbu saytdan sarmoyasiz ishlashga harakat qilamiz do'stlar va mana shu joydagi languagi yязык yazu, yozuviga bosib mana shu joyda russскийni tanlab tilni rus tiliga o'zgartirib qo'yishimiz kerak bo'ladi keyingi bo'lim menyu bo'limiga bosamiz va mana shu joydan bonus bo'limiga kirib mana shu joyda biz har soatda bir marta kirib o'n ggsdan yetmish gxsgacha bonus olishimiz mumkin bo'ladi bu bonuslarimiz bizga saytda yanada ko'proq ishlashimizga imkoniyatlar beradi do'stlar buning uchun albatta get bonus bo'limiga bosamiz va mana do'stlar bizga yigirma besh gks bonus taqdim etildi endi mana shu ishni xuddi yana bir soatdan keyin kirib mana shu joyda saytdan gxs bonuslarni olib bu saytdagi to'stlar mining uchun tezlik tezliklarni bonus tariqasida olib ushbu saytda yanada ko'proq daromad olishimiz mumkin bo'ladi saytimizning albatta referalni programmasi ham bor do'stlar mana shu joydagi партнеры bo'limiga kirib mana shu joydan o'z рефералnыy silkamizni topishimiz mumkin bo'ladi saytga do'stlarimizni va yaqinlarimizni chaqirib biz har bitta chaqirgan do'stimiz uchun ushbu saytdan ellik ghs miqdorida bonus olishimiz mumkin va bu bizni chaqirgan do'stimiz agarda o'z hisoblarini to'ldirib mana shu saytdan ghs tezlik sotib oladigan bo'lsa o'shaning hisobidan bizga o'n to'rt foizdan berilar ekan do'stlar saytda ishlagan pullarimizni albatta mana shu joyda yuqoridagi menyu bo'limidan vvesti bo'limiga kiramiz va mana shu joyda ishlagan pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi saytda chiqarib olish summa xmrripvalyutasida do'stlar 50 ming satoshini tashkil qilar ekan treda esa 200 yuz ming bitkoinda 500 yuz ming bitcoin keshda işte 1 million satoshi Dogecoin da 540 satoshi ki... va Litecoin da 2 million to'rt yuz ming sotoshini tashkil qiladi do'stlar saytda pullarimiz yig'ilgandan keyin albatta mana shu joydagi kriptovalyutani tanlaymiz misol uchun ligt tanlaymiz ikkinchi yo'lakka hisobimizdagi summani yozamiz komissiya uchun 599 yuz to'qson ming olib qolinar ekan pastga valyuta koshelogimiz manzilini yozamiz va vivest yozuviga bosib ishlagan pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi hozirda ushbu saytimiz yangitdan ochildi va to'lash to'lamasligini sinab ko'ramiz do'stlar bizdan hech narsa ketmaydi sayt tomonidan berilgan bonusni ishga qo'yib sarmoyasiz ishlab ko'rishga harakat qilamiz do'stlar shuning bilan qisqacha videoroligimizni yakunlaymiz galdagi roliklarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin do'stlar boringizga shukur katta rahmat kirib kelayotgan yangi ikki ming yigirma birinchi yil yangi yilingiz muborak bo'lsin do'stlar